Bittadan laykni bosib qo'yinglar. O'tkir akam bog'ni sxemasini, ichida mevalarni sizlarga tushuntirib ketadi. Juda ko'p odam sxema so'raydi. O'tkir aka, assalomu alaykum. Bu bog' nechiga nechi sxemada ekilgan? Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bu bizni shoftoli bog'imiz. Ya'ni Samanta, Ufa, tushsiz shoftollarimiz, anjir shoftollarimiz bor. Bu shoftoli bog'imizni sxemasi 3 ga 1,5. Bu mashina uchun yo'lda endi. Bu yo'lagimiz, o'sha dehqonchilar yig'ishtirib, xirmonga olib borib, bu yerdan boshlaymiz. Buni mana yana sug'arish jarayonlari bunaqangi kapilnida sug'ariladi. Tomchilab sug'arishda sug'ariladi. Mana mevalarni ham bitta ko'rsatib qo'ying obunachilaringizga. Mana xudo xolasa bir haftani ichida hosildorlikni terishni boshlaymiz mana. Buni mana Sort Samanta sorti. Mana. Keyingisini ham bitta ko'rsataylik. Mana obunachilar, sort Samanta hozir uzilayotgan. Bu akamizda Brand Lady, keyin 3-4 ta yana yangi navlar yetishtirishgan. Mana holatda bittadan laykni bosinglar. Tonnani yaxshi beradigan sortlar, 3 yoshli ko'chatlar. Bu ichida bo'lar ekanda mevasi buni, ha? Hozir endi buni baglari borligi uchun tashqi ko'rinmayapti. Mana buni ichida bo'lar ekan mevasi. Mana samantalar ichida qoladi, bilasizlar. Video qiziq bo'ladi. Xudo xolasa hali juda ham ko'p narsalar ko'rsatamiz. Bittadan layk bosish esdan chiqmasin. Mana shu bog'ni ichki sxemasi 3 metrga 1,5 kapilni nimasida, usulida. Endi bu shoftollar sorti qanaqa? Bunda nimaga meva oz bo'lgan aka? Bularda endi ozgina kech qoldilaringiz. Micros shoftoli deyiladi. Bular hisobda tugadi, hisob oxirgi terimlari qoldi. Bu maydalari qolib, yiriklari eksport bo'ldi. Eksport bo'ldi. Bular endi haligi oxirgi terimlari qoldi mana. Ancha bor bundan, lekin mana hosildorligi buni ham juda go'zal bo'ladi. Eng qiziqtirgani Brand Lady degan shoftoli bor. O'shini ham bitta ko'rsataylik. Lady'miz narigi qatorda yuring o'tib ko'rsatamiz buni. Shoruga hozir anjirli tukliyi ko'rdingiz, Micros ko'rdingiz. Mana endi anjir listi degan shoftolimiz bor. Anjir. Buni ham bir qator ko'rsating, hosildorliklarni. Bular keyingi oyga o'tganda, mana shu oyda oxirlariga xudo xolasa pishadi. Hosildorligini ko'rsating. Keklarga ko'chat juda ko'p ketar ekan. Yaqin ekilish masofasini nima uchun unaqa tanlagansiz? Yo meva ko'p olish bo'lganmi maqsad? Yo'q, buni maqsad meva ko'p olish emas. Bunlarda tagi podvoy deyiladi. Ha, podvoy. Bu ertaki hosiliga kiradigan takana ko'chatlarimiz. Bunaqa o'zimiz haligi xonavor ko'chatlarga o'xshab baland bo'lib ketmaydi. Mana ko'ryapsiz, meni bo'yim 1,77. Aha. 1,77. Hosildorligi bemalol pastda turib, hech qanaqangi bir nimasiz tersiz bo'laveradi buni. Ayol kishi ham, erkak kishi ham qiynalmasdan teruvchi ishchilar ham qiynalmasdan. Endi Brand Lady'ga ketyapmiz azizlar. Bittadan layk bosinglar, Brand Lady'ni sizlarga ko'rsatamiz. Mana siz so'ragan o'sha Brand Lady degan shoftolimiz mana. Yangi sortlar bular. Yangi navlardan. Yangi navlari, kalibrlarini ko'rsating. O'ta ham hosildorligi zo'r. Ularda ham bir hafta 10 kunligi bor, xudo xolasa. Plesi ham kuchli bo'lar ekanda buni. Bu aka yana pishiga yaqin qizaradi. Men ko'rganim shunaqa bo'lgan. Xudo xolasa. Mana ko'rsatingda olib keling, mana. Mana hosildorliklarni ko'rsating. Voy, blest qaranglar do'stlar. Bittadan layk bosinglar. Bu tomondan oling mana. Ana, ko'rdingizmi? Azizlar, nima demoqchimiz? Yaxshidan bog', yomondan dog' qoladi, bilasizlar. Yanada qizaradi bu. Mana shu holatga kelgani. Bu yana bir hafta 10 kunligi bor, xudo xolasa. Azizlar, mana shular yangi navlar bo'ladi. Bil suv biroz qiyin bo'lganligi uchun menimcha kalibri juda ham yetishtirilmagan, lekin suv qiyin bo'ldi, beylar. Mana. Endi qarangda, mana shu yerda bitta savol tug'iladi. 3 ga 1,5 torlik qilmaydimi deganlarga mana. Keling, bu 3 ga 1,5 deganlar. Buni ichidan unumli foydalansangizdan bo'ladi-da. Yerda ichida. Yerdan unumli foydalansangizdan bo'ladi. Bog'da mana. Bolgariski, pomidori, o'sha narsalarni ekib o'zingiz uchun. Xo'ya, tomchilab sug'orilishda buni tagiga oqadi-da suv, ha? Albatta, tomchilab sug'orish deyiladi buni. Mana ko'ring, bolgarskilarni bozorda hozir 10 ming, 15 ming bo'lyapti. Bittadan laykni bosamiz. Aka, eng muhimi biz obunachilar ko'chat, biz yo'nalishimiz, o'zimiz ham ko'chat yetishtiramiz. Bu yangi navlardan bormi? Kuz oyiga tayyor bo'linayotgan? Albatta. Telefon nomerlaringizni yozib qo'yasizlar, biznikini yozib qo'yasiz. Bor, hammasini yetkazib beramiz, xudo xolasa, inshaalloh.
Kelasizlar yerni ichidan bizga o'xshab bu akamiz ham sveji ko'chirib beradi. O'zi ham Yana dehqon. bitta gap, agar mobodo obunachilaringiz ichida qiziqqanlari bo'lsa, shu bog'da bir ko'rib nima qilaman degani, o'z ko'zim bilan ko'raman deydiganlari bo'lsa, kelib mana masalan marhamat bemalol ko'rishi mumkin. Mana bu tomon endi katta gektar baytda. Bular sliva. Bemalol kelaverasizlar. Manzilimiz Farg'ona Quvoda. Bitadan like bosish esdan chiqmasin. Umumiy yer maydonimiz 45 gektardan iborat. Ha, kelinaveradi. Sog' bo'linglar.